Uchar Universitet. Abduri Ümit Şimşek. Tercüman Abdülaziz Akun. Tahrir Abdurahim Dövlet. Teklimakan Uyghur Neşriyatı. 11. bab Uchar Universitetining kuch manbalari. Fazilatning eng yuksak martabasi har doim qonunlarga ziddir. Ralph Waldo Emerson. 1978 yılı 22 yanvarda Polşalik 61 ziyali Varshavada bayonot e'lon qilib, Uchar Universitetining qaytadan tug'ilganligini tövandikçe jaka oldi. Tövende imzolari bor bo'lgan biz Akademik Xizmatlar Birligi, ya'ni TKO'ni qurib chiqdik. Bu tashabbusni reallikka aylantirish orqali yaqinqi mezgillarda Polshalik o'quvchilar va yosh ziyolilar orasida ma'lumotlarni kengaytirish, beyitish va to'liqlash maqsadida uyg'ongan orzularga javob berish istigimizni o'tirg'a qo'ymoqdamiz. Bu orzular xususan ijtimoiy fanlar va adabiyot temalarida ko'zga chalinmoqda va o'rganish istigiga o'xshashla tarixning yo'linishini va biz orqali yashayotgan to'plamni tushunish ehtiyojini orqa ko'rinish qilmoqda. Mayli bu ilmiy harakatlanish bo'lsin, mayli uningga yetaklagan sabablar bo'lsin, xalqqa nisbatan intayin qimmatli bir hodisani tashkil qilmoqda. Chunki insonlar o'zlari va dunyo to'g'risidagi haqiqatni tadqiq qilmagan taqdirda ijodkor va mustaqil fuqaroviy harakat vujudga chiqmaydi. Bu harakatni vujudga chiqarish uchun qanchalik voz kechilmas bo'lsin, kasbiy iqtidorga ega bo'lishlar kifoya qilmaydi. Butun bir to'pliqning hayotimi tushunilishi kerak. Ehtiyoj tushayotgan narsa kunimizning barliq taraflarining tarixiy yıldızları to'g'risidagi konkret ma'lumotdir. Navbatda dunyodagi bu ehtiyojlarni qamday oladigan ma'rif sistemasiga ega hech bir yer yo'q. Ma'rif sistemasi mayli o'qitishda, mayli ilmiy tadqiqotlarda bo'lsin, bargan sari tariyotgan bir xil yarashish markazlik pragmatik maqsadlarga xizmat qilmoqda. Bu bo'lsa har ikki jihatdan ziyonli bir holatni paydo qilib, madaniyatning amaliyat va tunish qatlamlariga ayrilishidek xatarlik yemirilishni keltirib chiqarmoqda. Yana bir natija bo'lsa, ziyolining faqat bir qator vazifalarni o'taydigan bir odamga aylanib qolishidir. Ziyolilar bu vazifalarning aniqlamasini haqiqiy ma'noda tushunmayotdi. Chunki kasblashgan sohaning torligi uni bu vazifalarning oqibatlarini farq etolmagudek holatga keltirib qo'ydi. Bu yoshirin xavf davlatimizdagi siyosiy hokimiyatning qurilmasi bilan texmo qo'rqinchli holiga kelib qoldi. Bularning hammasi jamiyatga va jamiyatning madaniyat va ilm irfoniga ziyon yetkazmoqda. Buning eng og'ir ziyonkashligi uchraganlar yoshlardir. Ularmi o'zligidan o'rganish tashabbuslari orqali bu ehtiyojlarni qamdashga tirishmoqda. Rasmiy o'qitish ustidagi siyosiy va ideologiyalik cheklamalarning salbiy ta'sirlarining borligi 100 yillardan buyon bilinmoqda va tanqid qilinmoqda. Xalqlar buning o'rnini to'ldirish uchun rasmiy ma'rif sistemasining sirtidagi organlarni, ma'rifni va o'zligidan o'rganish shakllarini vujudga chiqarmoqda. Bu jihatda Polshaning o'qitish tarixi ko'plagan ma'rif organlarini o'z ichiga oladigan favqulodda an'anaga egadir. Bu Uchar Universitet mustaqil o'rganish rahbarligi yoki Ikkinchi dunyo urushidan keyingi mezgildagi erkin Polsha universitetidir. Bu an'anani va bugungi ehtiyojlarimizni tunib yetgan holda tashabbusimizni e'lon qilamiz. Maqsadimiz o'zligidan o'rganish yo'li orqali ma'lumotni beyitishni xohlaydigan barliq kishilarga yordamchi bo'lishdir. Bizga yaqinlashgan barliq kishilarga kuchimizning yetishicha maslahat berish, ma'lumot berish, o'rganish yoki izlanishlarga yordam qilish orzuyimiz bor. Tarafimizdan tayinlangan darslik materiallari o'rgani bu planning doirasi, sifati, yo'linishi, metodi, bahs munozara va tadqiqot erkinligi qatorliq masalalarda mas'uliyatni ustiga oldi.
O'qish yili bo'yicha bu faoliyatlarning negizini tarix, jamiyatshunoslik, iqtisod, adabiyot, falsafa va pedagogiyaning muayyan sohalari ustida izlangan o'z-o'zini tarbiyalash guruhlari tashkil qildi. Sinflar haqsiz shaklda barliq kishilarga ochiqdir. İştirakçılar bo'lsa, o'quvchilar har qaysi sohalar bo'yicha o'qish bitirganlar va hech bir haq olmasdan ishlaydigan o'qituvchilar bo'ldi. Gerçi o'z-o'zini tarbiyalash hech bir o'quvchiga bir diplom yoki har qanday bir ustunlik elib kelmasimi, bu tashabbus paydo qilgan yoshlar orasidagi qiziqish diqqatni tortadi va bu ahvol mushundoq bir faoliyatga xalqning ehtiyojining borligini ko'rsatmoqda. Bizmi mushundoq bir faoliyatning ta'xirsiz ekanligi bo'lgan qanoatimizning mahsuli sifatida bu tashabbusning mas'uliyatini ustimizga oldik. Buning texnik kengaytilishi xalqning barliq qatlamlarining qo'llashi bilan birga bo'libmi, o'quvchilarning buni qabul qilishi bilan mumkin bo'ladi. Xeli ko'pi davlat universitetlarida vazifa o'taydigan 37 professor bilan 15 yozuvchini o'z ichiga olgan bir guruh polshalik ziyoli tarafidan imzolangan bayonotning yer osti matbuotda e'lon qilinishi davlatni darhol harakatga keltirdi. Uchar universitet faoliyatini boshlamasdilla tunji darsini o'tadigan o'qituvchi tutqun qilindi. Dars o'tiladigan bino soqchilar tarafidan ishg'ol qilindi. Arqadan navbat bayonotga imzo qo'ygan 61 ziyolining bir-birlab jimiqtirilishiga keldi. Ammo bu Uchar universitetini harakatga keltiruvchilarmi, uningga qatilg'uvchilarmi kutmagan bir ish emas edi. Har qanday sharoitga moslashildi va darslar kichik guruhlar holatida o'rin va vaqt quloqdan quloqqa yetkazilgan holda o'tilishga boshladi. Buning bilan birga Uchar universitetining bir oz e'longa ehtiyoji bor edi. Hech bo'lmagandimi o'qitishning salmog'i nuqtasidan qaysi darsning kim tarafidan o'tilganligi oldin bilinishi kerak edi. Darvaqa, Uchar universitetining kuchi asosligi mushu kishilarni manba qiladi. Shuning uchun o'qituvchilar hay'ati bilan kurs temalari yer osti taratqularda e'lon qilinadi va bu uqtirishlar o'quvchilar orasida tez suratda tarqatilishga boshlaydi. Shunday qilib, Uchar universitet xalqning bo'libmi davlat universitetlarida o'qiydigan o'quvchilarning kun tartibiga tezla kirdi. Bexatarlikni nazarda tutib, o'quvchilarni tizimga ilish sistemasi yo'lga qo'yilmagan edi. 19-asrning oxiridagi Uchar universitetidan farqli tarafi buningda imtihon elish, diplom berishmi yo'q edi. Aslida bu plan orqali boshdan oxir akademik ta'lim tarbiya berish emas, muayyan sohadagi rasmiy ideologiya yo'shirinayotgan yoki burmilgan uchurlarning to'g'risini yetkazish nishon qilinadi. Kunduzlari davlat universitetlarida rasmiy singdirishlarga duchor bo'lgan va bularni qabul qilgandek tus kirib olgan o'quvchilar oqshomlari uydan uyga uchadigan maxfiy sinflarda balki ba'zi o'xshash bir o'qituvchidan o'xshash temalarning mohiyatini o'rganadi. Lekin bu faqat o'qituvchilar uchun emas, o'quvchilar uchunmi xatarlik bir ish edi. Yer osti sinfga qatnashganligidan gumon qilingan bir o'quvchining beshiga boshqa bir ish kelmasimi, yoshlarga chekit qo'yib qo'yishga xushtor universitet rahbarligi tarafidan darhol maktabdan qo'yilganligi aniq edi. Bo'libmi Varshava universiteti mudirining bu jihatda nomi chiqqan edi. Shunga Uchar universitetining darsligiga qatnashgan o'quvchilar kunduzi bir, kechasi bir xil xarakterga purkinib, qo'sh o'quvchilik holatini davomlashtirishga majbur edi. Uchar universitetining kuchini oshirib, ta'sirini zo'raytirayotgan omillar ichida o'quvchilarning butunlay fidokorlardan tashkil topgan bo'lishi oldingi qatordan o'rin oladi. Bu tashabbus hech kimni yo bir diplomga ega qilmaydi yoki jamiyat, davlat idora organlarida biror mansab va yoki moddiy manfaatga erishtirish fursati bilan ta'minlamaydi. Dal aksicha, bu
Qo'lda yuqorqidek imkoniyatlari borlarning u imkoniyatlarni xavfga yetiradigan bir tavakkulchilik edi. Bu ahvol Uchar universitet o'quvchisini bir qancha xislatga biroqla ega qiladi. Bu xislatlarning birinchisi fidokorlik edi. Uchar universitet sinflaridagi darslar biror majburiyat, bir diplom yoki boshqa bir maqsadni ko'zlab tortilayotgan bir kulfat emas edi. Bu yerga kelganlar haqiqatni o'rganish va haqiqatan o'rganish uchun keladi. Uchar universitet o'quvchilarining ikkinchi xislati jasurlik edi. Odatda insonlar hech bo'lmagandimi ko'rikdan o'tib bo'lg'icha hamma odamga har narsani deyalaydigan, bug'doyga, samonga aralashmasdan qazosiz, balosiz yashashni foyda hisoblaydigan bir dunyoda Uchar universitetining qonunsiz sinflariga kirgan yoshlar ilm yo'lida orom elish paytlarini va istiqbollarini xavfga ittiradi. Algan darslari uchun bir badal to'laydi. Ilm bilan jasoratning o'zaro mujassamlashishi bo'lsa, hajmni hisoblashda davlatning qurbi yetmaydigan bir kuchni o'tirg'i chiqaradi. Uchinchisi bo'lsa, Uchar universitet darslari markazlashgan tarix, adabiyot va falsafa sohalarining har biri bir tarafdan yoshlarga milliy ongni singdirsa, yana bir tarafdan bu ongni harakatlantiradigan qat'iy iroda va sezgirlikni oshiradi. Tarix va adabiyot aslida rasmiy ideologiyaning zarbi obyekti edi. Bir millatni tarix sahnasini supurib tashlamoqchi bo'lganlar ishni u millat oziq elayotgan manbalarni qo'rtib tashlash bilan boshlaydi va bu kutilmagan bir ish emas edi. Davlat bu xil qo'rtib tashlash siyosatlarining kishilarning dal bu qo'rtib tashlamoqchi bo'lgan manbalarga bo'lgan qiziqishni texmo kuchaytirayotganligini asla kutmagan edi. Uning ustiga polshaliklarning tariximi, adabiyotimi mustamlikachi bir kuchga qarshi kurashguchi va usullarga ilhom beg'ishlag'uchi manbalar nuqtasidan qaraganda hargizmi yo'qsul hisoblanmaydi. Bu jarayonda falsafa darslari yoshlarning zehnlarini nihoyat ko'p tangdosh fikrlarga, uchiq holatga keltiradi. Buning bilan diktator tuzum yo'qotib tashlamoqchi bo'lgan iqtidor, mahoratlar, izchillikqa ega mashqlar soyasida jonliq holatini saqlab qola oladi. Buningga falsafachilarning umuman qilib kirmaydigan kishilar bo'lishini qo'shganimizda, Uchar universitet sinflarining jamiyatga fuqarolar itoatsizligining o'roqlari bix surayotgan asosliq o'rinlar ekanligini mo'ljarlash qiyinga to'xtamaydi. Uchar universitetining davlatni hammadan bak qiziqtiradigan aloyidligi suhbat edi. Uchar universitet sinflaridagi darslar shu sohaning eng kuchli kishilar tarafidan o'tiladi. Bular davlat idora organlarida biror mansab yoki unvoniga erishishni sharaf hisoblaydigan kishilar emas, dal aksicha mansab va unvon qatorliq nurg'un narsani sharaf va izzatlar uchun qurbon qila oladigan kishilar edi. Ularning o'z sohalaridagi nopizliq kishilar ekanligini qabul qilolmaydigan hech kim yo'q edi. O'qituvchilarning bu xil xarakteri bilan yuqorida bayon qilingan 3 xil aloyidlik mujassamlangan yerda shubhisizki davlat universitetlari barmoqlarini tishlab qoldigan bir sifat farqi o'tirg'i chiqadi. Bu farq tufayli Uchar universitetining ta'siri qisqa vaqt ichida hamma yerda o'zini his qildirishga boshladi. Uning o'quvchi soni davlat universitetlariga solishtirganda balki xeli oz edi. Biroq sifat sonni har doim orqasidan yo'rg'iltishni biladi. Bir mezgil o'tgandan keyin rasmiy ideologiya akademik sohasida o'zining raqibsiz emasligini ro'shan tunib yetishga majbur bo'ldi. Diplom, munbar, maosh, unvonni davlat tarqasimi ilm, ma'rifat va sifatlik umumiy ma'rifni tarqatolmaydi. Davlat Uchar universitetini dastlabda yo'q hisobladi, keyincha yo'qotib tashlashga bel bog'ildi. Chunki u davlatning dushmanlarga simovlik qiladigan bir o'ringa aylangan edi.
Uchar universitet o'quvchilari rasmiy ideologiyaning ko'zitish mexanizmlari tarafidan bir aniqlanolmasa-mu, bir butun holatda mavjudligi ro'shan sezilib turadi. Bir yilga yetmagan vaqt ichida Uchar universitet o'quvchilarining qarashlari barliq akademik qatlamni nopizi ostiga elib bo'lgan edi. Rasmiy ma'rif siyosatlari bas munozara qilinmoqda, hatto negizdan davolanmoqda, davlatning bo'lsa o'quvchilar oldida o'zini oqlashda bag'ansiri qilinayotganligi ko'rilmoqda edi. Uchar universitetining to'xtovsiz yukselishiga qarshi davlat yo'lga qo'ygan oldini olish tadbirlarining o'qituvchilar va o'quvchilarga avorchilik tepib berishdan boshqa ta'siri nihoyatda cheklik edi. Uchar universitetining o'qituvchilar qo'shiniga hech qanday asar nashr qilish huquqi berilmaydi. Yana kelib, bu o'qituvchilarning pasportlarini tortib olingan edi. Bundan sirt, bu o'qituvchilar darsga kirishiga ozli qolgan chog'larda nazorat ostiga elinadi-da, bu orqali darslari daxliga uchirtiladi. Saqchilar sinflarga bostirib kirgan chog'larda o'quvchilar vaqirab chaqiraydi. Foto suratlarini tortib hayva qilishadi. Bu jarayonda nurg'un o'qituvchilar dars o'tish huquqidan, nurg'un o'quvchilar davlat universitetlaridan qo'g'landi. Lekin bu va buningga o'xshash harakatlar bir tarafdan o'qituvchilarning sonini ko'paysa, yana bir tarafdan ularning orasidagi rishtaning texmo mustahkamlanishiga turtki bo'ladi. Darvaqa, yer osti nashriyatchilikning kuchayishidami mushu xil besimlarning to'pisi bor edi. Universitetlarda dars o'talmaydigan yoki maqolalari e'lon qilinmaydigan o'qituvchilar sadolarini anglatish uchun yer osti taratqularga yuzlandi. Shuning bilan yer osti nashri afkorlariga bo'lgan talab hasillab oshdi. Yer ostida nashr qilingan hamma narsa boshdan tortiblar faqat qonunsiz bo'lish xususiyati bilan qonunliq matbuotlardami kuchli bo'lgan qiziqish va ishtiyoq bilan o'qilish fursatiga ega bo'ladi. Qadarli ixlosmand tinglovchilar, qimmatli vaqtinglarni ajratib, bu ovozli asarni anglag'ininglar uchun chin yuragimdan rahmat aytaman. Keyingi qatimliq anglitishimizda men qadamma-qadam ijtimoiy kuchlarga yuzlanish nomli 11-bobni huzuringizga sunaman. Xayr xo'sh, Xudoga omonat. Keyingi qatim ko'rishguncha aziz dininglarga salomatlik, oilanglarga baxt va xotirjamlik tilayman. Xudoga omonat.